Bilasizlarmi? Do'stingizni puli ko'pmi, ya'ni puli ko'payib ketganmi, yo'qmi aniqlashning 3 ta usulini topdim hozir o'tirib. Yangi teoriya o'ylab topdim. Eshitinglar xolos. Ishlaydigan teoriya. Birinchi usuli. Do'stingizga qurt bering. Agar tishlab yeb qo'ysa, u iflos pul rostdan ko'p. O'sha bosar tusarini bilmay qolgan. Chunki qurt avvalambor birinchi 30 minut so'riladi. Keyin uqalanib ketay deb turgandan keyin sal tishlab yevoriladi. O'sha sразу yevoryapti. Puli ko'p. Keyingisi yogurt olib berasiz, yogurt. Ochadi-yu, ochib turib, mana bu qopqog'ini ustidagini sразу tashib yuborsam usurga, o'sha puli ko'p uni. Chunki u birinchi yalanadi. Yaxshilab uni o'z qonun qoidasi bo'yicha yalanib, bitta chunki o'shaning o'zida ham 300 so'mlik yogurt ketdi-da, yalanib keyin tashiladi. Shunaqa. Keyin ovqatga olib borasiz biron joyga. Aytaylik, sho'rva olib bering, sho'rva. Agar go'shtga yopishsa, sразу go'shtga. U pishib boyib ketgan, indamay yuribdi-da. Bosar tusarini bilmay qolgan. Chunki sho'rva birinchi suvlari, kartoshkalari polniy ichilib, yeyilgandan keyin go'sht chekiga suriladi. Bilasizlarmi? Do'stingizni puli ko'pmi, ya'ni puli ko'payib ketganmi, yo'qmi aniqlashning 3 ta usulini topdim hozir o'tirib. Yangi teoriya o'ylab topdim. Eshitinglar xolos. Ishlaydigan teoriya. Birinchi usuli. Do'stingizga qurt bering.